kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 75 test yopiq idishda kislorod gazi ozonlantirilganda bosim 10% ga kamaydi ozonlangan kislorodda demak ozonni massa ulushini toping deyapti mana de. bu w bu massa ulushni bildiradi agar bunaqa fi bilan berilsa bu hajmiy ulush degan yani. demak massa ulushini hisoblang deyapti Xo'p. De. yopiq idishda kislorod gazini ozonlashtiramiz kislorodni ozonga aylanish tenglamasi uchta kislorod molekulasidan ikkita ozon molekulasi hosil bo'ladi bosim o'n foizga kamaydi deb aytyapti xohlagan mol olamiz o'zimizdan kislorodni mollar aytilmagan va oxirida massa ulush so'rayapti ulush uchun haqiqiy mol talab etilmaydi xohlagan biron bir moldan demak ulush topsa bo'ladi ho'p demak eng oson varianti dastlabki kislorodni dastlabki kislorodni bir, bir mol deb olaman bir mol kislorodni o'n foizi ozonga aylangan va qolgani yo'q bosim o'n foizga kamaygan kislorodni nechchi moli ozonga aylangani noma'lum lekin dastlab ikkalasi bir mol bo'lgan ozonga aylangan kislorod ham aylanmagani ham ikkalasini yig'indisi bir mol bo'lgan demak hosil bo'lgan aralashma esa hosil bo'lgan aralashma esa nol to'qqiz bo'lgan nol to'qqiz mol bo'lgan hop agar 3 x kislorod reaksiyada ishtirok etsa ikki k ozon hosil bo'ladi va ikga kamayadi gazlar aralashmasini mol kga kamayadi chunki 3 x 3x gazdan 2 gaz x gaz hosil bo'lyapti mol jihatdan qaraydigan bo'lsak x molga kamayyapti gazlar aralashmasi va mana shu kamayish birdan nol to'qqizni ayirganimda chiqadigan nol birga teng va agar x nol birga teng bo'lsa ikki x nol ikkiga teng va uch x nol butun uchga teng demak nol yetti mol kislorod bu yerda qolgan reaksiyaga kirishmasdan demak nol yetti mol kislorod reaksiyaga kirishmasdan qolgan nol olti mol kislorod esa reaksiyaga kirishgan 0,6 mol kislorod reaksiyaga kirishgan va 0,6 mol kisloroddan 0,6 mol kisloroddan bu yerdan hosil bo'ladi demak yo'q 0,3 mol kislorod reaksiyaga kirishgan 0,7 mol bo'lgandan keyin 0,3 molidan 0,2 mol ozon hosil bo'lgan va hosil bo'lgan 0,2 mol ozon va 0,7 mol kislorodni yig'indisi 0,9 mol aralashmani bergan ya'ni aralashmani moli 0,1 ga kamaygan shundan kelib chiqadigan bo'lsak ozonlangan kislorodda a demak ozonni massa o'lishini qiymatini toping deyapti aralashmada nol yetti mol kislorod bor va nol ikki mol ozon bor mana shu aralashmadagi ozonni massa o'lishini hisoblaymiz nol yetti mol kislorodni massasini hisoblaymiz o'ttiz ikki ko'paytirilgan nol yetti qirq sakkiz ko'paytirilgan nol ikki kislorodni massasi yigirma ikki butun to'rt gramm chiqadi ozonni massasi esa to'qqiz butun olti gramm chiqadi ikkalasini yig'indisi umumiy massa bo'ladi yigirma ikki butun to'rt gramm va to'qqiz butun olti gramm umumiy massa bo'ladi bu o'ttiz ikkiga teng bo'ladi o'ttiz ikki gramm dastlabki bir mol kislorod olgandik buni massasi ham o'ttiz ikki demak massa reaksiya natijasida o'zgarmaydi chunki kislorodlarni atomlari hech qayerga yo'qu ketayotgani yo'q o'shanig uchun umumiy massani hisoblab o'tirmasdan birdaniga bir mol kislorodni massasini olib ketsa ham bo'lardi o'zi o'ttiz ikki gramm kislorod bu yuz foiz ozonni massasi to'qqiz butun olti chiqdi to'qqiz butun olti gramm ozon massasi nechi foiz javob demak o'ttiz foiz chiqadi o'ttiz foiz bu uch taqsim o'nga to'g'ri keladi bizga aytyapti ozonlangan kislorodda ozonni mana bu ulushda hisoblang deyapti biz foizni topib qo'ydik ulushda qanday topilardi to'qqiz butun oltini shunchaki o'ttiz ikkiga bo'lib qo'yilarddi mana shunda ulush chiqadi va bu to'qson olti bo'lingan uch yuz yigirma deb yozib olsak bo'lardi o'nga ko'paytirib ikkalasini ham va bular qisqarib uch taqsim o'n ko'rinishiga keladi ikkalasini hamagar o'ttiz ikkiga qisqartiradigan bo'lsak pastdan o'n qoladi suratda esa uch qoladi shunda uch taqsim o'n ko'rinishiga keladi demak javob a javob bo'ladi